Diqqat xalqqa tezkor xabar. Bugun 10-iyul kuni O'zbekistonda yangi prezident saylandi. Yangi prezident kim bo'lganini bilishni xohlasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Barchamiz bilamiz, O'zbekiston Respublikasida prezident saylovi 9-iyul kuni bo'lib o'tdi. Kecha bo'lib o'tgan saylov natijalariga ko'ra Abdushukur Hamzayev 3.74%, Ulug'bek Inoyatov 4.2%, Robaxon Mahmudova 4.43% va nihoyat Shavkat Mirziyoyev esa 87.05% ovoz to'plagan. Eng ko'p ovoz to'plagani uchun Shavkat Mirziyoyev yana 7 yil muddatga O'zbekiston Respublikasi prezidenti deb saylandi.